İçingiz qotishi sizga xalaqit beryaptimi? İç qotmasligi uchun nima qilish lozim? İç qotishini oddiy usulda uy sharoitida davolash mumkinmi? İç qotishining asosiy sababi bu faqat dag'al ovqat iste'mol qilishmi? Bugun biz siz bilan iç qotishining kelib chiqish sababi, uni davolash usullari va oldini olish haqida gaplashamiz. Doktor Hope taqdim etadi. İç qotishi bu butun yer sharining 50% aholisida uchraydigan patologik holat hisoblanadi. İç qotishini davolash uchun birinchi navbatda uning sababini aniqlash lozim. İç qotishining asosiy sabablaridan biri bu ko'p miqdorda dori iste'mol qilishingizdir. Dorilarni noto'g'ri va uzoq vaqt mobaynida iste'mol qilish inson organizmida turli xil o'zgarishlarga olib keladi, jumladan ich qotishiga ham. Ich qotishiga olib keladigan dori vositalar safiga qon bosimini tushiruvchi, xolesterin miqdorini kamaytiruvchi va ayollar gormonini kiritish mumkin. Ayniqsa antibiotiklar juda ham kuchli ta'sir qiladi. Agar siz doimiy ravishda dori iste'mol qilayotgan bo'lsangiz, siz ularning tavsiya ilovasiga hamda nojo'ya ta'sir qismlariga e'tibor berishingiz kerak. Agarda siz iste'mol qilayotgan dorilarda ich qotishi kabi nojo'ya ta'sir bo'lsa, bu dorilarni boshqa uning analoglari bilan almashtirishingizni tavsiya qilardim. Bulardan tashqari ich qotishiga kam harakatlilik, jismoniy mehnatning umuman yo'qligi va doimiy bir joyda o'tirib ishlash kirishi mumkin. Inson harakatsizligi natijasida ichaklar aktivligi sustlashadi. Buning natijasida peristaltika yaxshi bo'lmaganligi sababli iste'mol qilingan oziqa juda ham sekin so'riladi. Inson ko'p harakat qilganda esa ichaklar peristaltikasi kuchayadi va buning natijasida iste'mol qilingan oziqa mahsulotlari so'rilishi kuchayadi. Shuning uchun ham siz agar ich qotmasligini xohlayotgan bo'lsangiz, siz ko'proq harakat qilishingiz kerak. Harakatning har qanday turi sizga foydalidir. Siz xoh yurishingiz, xoh ertalab turib yugurishingiz mumkin. Lekin eng ajoyib ta'sir qiladigan harakat turlaridan biri bu suzish. Piyoda har kuni kamida 1 km yurish hamda pressga ishlov berish kiradi. Bu harakatlardan so'ng natija juda tez namoyon bo'ladi. Suzish, piyoda yurish hamda pressga ishlov berish o't pufagi va oshqozon osti bezi harakatini oshirib, fermentlar 12 barmoq ichakka tushishiga hamda ichaklar peristaltikasini juda ham tezlashtiradi. Buning natijasida organizmning hazm qilish jarayoni juda tezlashadi. Moddalar almashinuvi jarayoni kuchayganligi sababli bu organizmda umuman ich qotmaydi. Yana ich qotishiga olib keladigan sabablardan biri bu qalqonsimon bezining funksiyasi pasayishidir. Lekin shu bilan birga bu bez funksiyasi pasaygan paytida boshqa klinik jarayonlar ham kuzatiladi. Ularga semizlik alomatlarining borligi, tana haroratining pasayganligi, yurak qon tomir bosimining pasayishi hamda qalqonsimon bezni kattalashganligi sizda qalqonsimon bez bilan bog'liq muammolar borligidan dalil beradi. Shuning uchun ham siz qalqonsimon bezni TTG va T4 gormonlariga analiz topshirib, uning ishlash funksiyasini bilib olishingiz mumkin. Albatta, qalqonsimon bez funksiyasi normallashgandan so'ng, o'zidan o'zi ich qotish ham bartaraf etiladi. Ich qotishining keyingi va eng asosiy sabablaridan biri bo'lgan omil bu albatta stressdir. Olimlarning aniqlashicha, voqealarga kuchli his-hayajon bilan e'tibor beradigan insonlar, ya'ni juda kuchli emotsional holatda yuradigan insonlarda
iç qotishi 2 marta ko'proq bo'ladi. Agar siz vaziyatga yoki biron bir oddiy holatga juda kuchli emotsional kayfiyatda qarayotgan bo'lsangiz, ya'ni stressga moyil bo'lsangiz, albatta buni oldini olishingiz kerak. Ko'p asabiylashmasligingiz kerak. Buning uchun siz ko'proq tabiat qo'ynida yurishingiz, o'zingizga yoqadigan musiqa tinglashingiz hamda biror bir foydali hobbi, masalan, kitob o'qishingiz mumkin. Ich qotishining yana bitta sabablaridan biri bu kam suv iste'mol qilishlikdir. Kam suv iste'mol qilishlik bu sizning kundalik turmushdagi choy, kofe iste'mol qilish degani emas. Siz yetarlicha miqdorda choy yoki kofe kabi ichimliklarni iste'mol qilishingiz mumkin. Ammo ular oddiy toza suv o'rnini hech qachon egallab ola olmaydi. Inson bir kunda o'rtacha choy va kofelardan tashqari 1 litrgacha toza suv iste'mol qilishi zarur. Bu nafaqat ich qotishini, balki umuman modda almashinuvini yaxshilashga imkon beradi. Eng zo'r holat bu ertalab tong sahar soat 5 dan 7 gacha bo'lgan vaqt qoralig'ida 200 ml suv ichishdir. Agar siz shu usulda suv iste'mol qilsangiz, sizda nafaqat ich qotishi, balki boshqa muammolar ham sekin-asta bartaraf etiladi. Siz o'zingizni butun kun mobaynida juda tetik va energiyaga boy his qilasiz. Ya'ni pik holatda yurasiz. Bulardan tashqari yana ich qotishining sabablaridan biri bu ovqat ratsionida meva va sabzavotlarning yetarlicha miqdorda bo'lmasligidir. Ya'ni inson meva va sabzavotlarni kam iste'mol qilishidir. Agar ichim qotmasin desangiz, siz ko'proq meva va sabzavotlar iste'mol qilishingiz kerak. Sababi uning tarkibidagi kletchatka moddasi ichaklar peristaltikasini yaxshilashga yordam beradi. Bundan tashqari siz ovqat ratsionida guruch iste'molini kamaytirishingiz kerak. Chunki guruch siz iste'mol qilgan suvni hammasini tortib oladi. Buning natijasida insonda ich qotish kabi noxush holat yuzaga kelishi mumkin. Ich qotishini tabiiy ravishda juda ham tez bartaraf etadigan shifo bu aloe sharbatidir. Aloe sharbatini bir kunda o'rtacha 50 ml iste'mol qilgan insonda ich qotishi umuman kuzatilmaydi. Biz bugun ich qotish kabi noxush holat haqida gaplashdik. Fikrlarimizni xulosalaymiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Bizga obuna bo'ling. Do'stlaringiz bilan bu videoni ulashing. Kommentariyalarda o'z fikringizni bildiring. Biz bilan birga rivojlaning va doimo sog' bo'ling.